Yursangizda qariyalar, xassangizga suyanib. Hayot yashar tajriba aqlingizga tayanib. Keksa avlod vakillariga e'tibor, ularning boy tajribasidan o'rnak olish xalqimizning an'anasiga aylangan. Keksalar haftaligi doirasida o'tkazilgan tadbir ham ularning ijtimoiy hayotdagi faolligini oshirib, ma'naviy ozuqa beradi. Keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar urush va mehnat faxriylari uchun Buxoro sanatoriyasida ham ana shu haftalik munosabati bilan katta tadbir o'tkazildi. Keksalarga munosib hurmat ko'rsatish, ularni e'zozlash alohida va ustuvor vazifa sifatida qaralib, ushbu tizim faoliyatida ham ularning yuksak tajribasidan unumli foydalanilmoqda. Albatta, har bir qarisi bor uyning parisi bor. Nuroniylar haftaligi munosabati bilan yig'ilganlar uchun o'zgacha tarzda tadbirlar namoyish etilib, qariyalarimizni e'zozlovchi, ko'kka ko'taruvchi misralar orqali ularga xush kayfiyat ulashildi. Bizning sanatoriyamizda hozir 100 nafar dam oluvchilar dam olyaptilar. Tadbirlar navbatma-navbat o'tkazilib kelinmoqda. Bugungi navbatdagi tadbirimiz esa ikki avlod uchrashuvi deb nomlangan. Musiqa maktab o'quvchilari hozir tadbirimizni zavq bag'ishlab dam oluvchilar, keksalar, nuroniylarni ko'ngillarini xushlayaptilar. Ushbu turdagi tadbirlarimiz ikki avlod o'rtasidagi munosabatni yaxshilash, bir-birlariga bo'lgan mehr, muhabbatni uyg'otish kabi urf-odatlarimizni yanada ko'rkam qiladi, mustahkam qilishiga biz ishonamiz. Hammamiz mana shu yerda dam oluvchi xursandmiz. Mana kechagina keksalarga bag'ishlab osh qilib xatm qildilar. Mana bugun bu tadbir o'quvchilar kelib bizni tabriklab, ham o'yin, ham she'rlar o'qib, shu keksalarni hurmat qilib, ancha yaxshi tadbirlar o'tkazilyapti. Bu uchun biz o'sha tadbir tashkilotchilariga, shu nima dam olish maskanining rahbarlariga, qolaversa mana shu televideniye xodimlariga hammani nomida katta rahmatlar aytamiz. Tokin dasturxon atrofida jam bo'lgan nuroniylar shu kuni bir piyola choy ustida dildan suhbat qurishdi. Yoshlarning kuy-qo'shiq va raqslariga jo'r bo'lishdi. Yuzlaridagi mamnuniyat tabassumi ila duoga qo'l ochib, yurtimiz tinchligi hamda yoshlar kamolotini ko'rishni so'rab qolishdi. Bu tadbirlar bir kun emas, mana 5 kun bo'lgan bo'lsa, 5 kun bo'lib turibdi qizim. Har kun xursand qariyalar, hech kimni xafaligini ko'rmadim. Chehrasida kulgi, tabassum. Shunchalik qarilarni e'zozlagan uchun bu Buxoro sanatoriyaning rahbarlariga, jamoasiga katta minnatdorchilik bildiraman. Hamma vaqt bu tadbirlar muntazam ravishda o'tkazilib turadi. Behisob shukrlar bo'lsin, rahmat. Darhaqiqat, yosh ulug' otaxon va mo'tabar onaxonlarimizni e'zozlash va ularni qadrlash, hurmatini o'rniga qo'yish bizning uzoq asrlik urf-odatlarimiz, milliy an'analarimiz hamda yashash tarzimizning ajralmas bir bo'lagiga aylangan. Bu birinchi navbatda keksa avlod vakillariga bo'lgan g'amxo'rlik va e'tiborni kuchaytirish bo'lsa, ikkinchidan yosh avlod uchun ulkan tarbiya va tajriba maktabi bo'la oladi.